Temur tuzukları. Saltanatımni mustahkamlash uchun qilgan 10-chi kengashim. MTRK audio kitoblar. Jeta lashkarini mag'lubiyatga uchratganimdan keyin Badaxshon viloyatiga borib, uni egallashga. Bu bilan saltanat ishlariga rivoj berishga qaror qildim. Shu niyatda daryo bo'yidan ko'chib, Xulm degan joyga tushdim. Xulm Afg'onistonning shimoliy qismidagi shahar. Hozir shu nomdagi shaharcha shimol, janub va sharq-g'arb yo'nalishdagi xalqaro savdo yo'llari chorrahasida joylashgan. Shu yerda Amir Qazag'anning nabirasi va qaynog'am bo'lmish Amir Husayn bilan uchrashdim. Amir Qazag'an Chig'atoy ulusining qudratli amiri 1346-yili qarshi yaqinida bo'lgan jangda Qazan xonni yengib hokimiyatni qo'lga olgan. 1358-yili fitna qurboni bo'lib, ov paytida o'ldirilgan. Uning sharafiga ziyofat berdim. So'ngra u bilan kengashib, Badaxshonga borishga qaror qildim. MTRK audio kitoblar. Qunduzga yetib borgach, Burulday elining sardorlari menga kelib qo'shilmagunlaricha o'sha yerda kutib turdim. Qunduz Afg'onistonning shimoliy qismida joylashgan qadimgi shahar. Qadimgi nomi Valvalij, ma'muriy siyosiy markaz. Hozir shu nomdagi shaharcha. Burulday bu yerda Jaloir qabilasiga qarashli el haqida so'z yuritilmoqda. Kelishgach, ularning har biriga faxrli xilatlar kiygizib, ko'ngillarini ovladim. Qo'shinimning jangga hozirligi haqidagi xabar Badaxshon shohlariga yetgach, urushga tayyorgarlik ko'ra boshladilar. O'zimcha mushohada qilib, dushman lashkar to'plab ulgurmasdan burun epchillik, uddaburonlik bilan zarba berib, ularni to'zitib yubormoqchi bo'ldim. Shuning uchun yurish qilib, Talliqonga yetib keldim. Talliqon, Tayxon. Hozirgi Afg'onistonning shimolidagi qadimgi shahar. O'tmishda Tohiriston davlatining poytaxti. O'rta asrlarda yana ikkita Talliqon mavjud bo'lgan. Ulardan biri Hirotdan g'arbroqda, ikkinchisi Kaspiydan janubi-g'arbda joylashgan edi. Talliqonga kelganimdan Badaxshon shohlari xabardor bo'lgach, tinch yo'l tutib, menga mulozim bo'lishni ixtiyor qildilar. Qo'llagan tadbirimdan ko'nglim to'ldi va xato qilmaganligimni angladim. Mening saltanatim butun Badaxshon viloyatiga yoyildi. Badaxshon sipohlarining aksariyati tamom xizmatimda bo'lishni ixtiyor etdilar. Audiokitob. Temur tuzuklari. Tinglang va yaqinlaringizga ulashing. MTRK audio kitoblar.